Hammaga salom, подписчик lar. Sizlar bilan men Otabek. Free Fire'ga bugun men yangi kirib keldim va bugun menga sovg'a qilingan akkauntni sizlar bilan обзор qilamiz va ertadan challengeni boshlaymiz, bolalar. Ertadan o'yinlarni boshlaymiz, bolalar. Birinchi bo'lib inventarga kirib olamiz. Undan oldin like, подписка bosib qo'yasizlar. Unda ketdik. Birinchi bizda 49 level, bolalar. Bu reytingda 4 marta master bo'libdilar. KBda ham 4 marta. Royal passlari qancha ekan? Royal passlari birinchi anondan краска li sezonda o'ynalyapti. Почти o'ynalganiga 2 yil bo'ldi. 2 yil. Так. Birinchi qurollardan boshlab, qurollarni sizlarga ko'rsatay. Akkauntga baho beringlar, akkauntga. Bola, qaranglar, qancha ham bu, bola. Mana. Eng zo'rlari mana shu yerda. Даже mana bunga ham bu. Kiyim bunaqasi ham bu hali ochilmagan bu akkaunt. AVMga ham bor даже. Mana. Jinakam vaqtli. Так. Endi skilllarga kiramiz. 14 ta полный общий bo'lgan ikkita skillimiz bor mana bunaqa. 24 ta choch. 14 ta maska bor mana. Zo'r zo'r maskalar. Mana bunaqadan 6 ta bor, 41 ta kiyim bor. Mana. Bu akkauntni olgan bo'larmidilar mana? Mana. 25 ta krossovka bor. Eng qiziq joylari endi keladi deb o'ylayman. Qiliqlari 1 1 2 3 4 5 6 ta. Bu yerda maymunga yana bitta Narutovskiy bor. Sumkadan bitta shunaqa sumka bor. Zo'r, mana bu bor. Keyin mana bu bor. Keyin mana bunaqa kulgili set bor. Mana bunaqasi ham bor. Ko'pi ochilmagan. 24 ta bor yashiklarimiz. Bitta mana bunaqa tushadiganimiz bor. Boshqalari zo'r, ja zo'r emas. Va mana bunaqadan tushadiganlarimiz bor mana. Hammasi o'ziga xos zo'r. Так, мешать beryapti. Hozir buni buyoqqa olib qo'yayda. Так, keyingisi moshinalarga. Mana, ko'ryapsizlarmi skillarni? Так, 97 ta inventar bor ekan. Mana, 97 ta inventar. Ramkalar. Mana buni qaranglar. 46 ta mana bunaqa ramkalar bor ekan. Free Fire'niki ham bor, ular. Mana, Free Fire'niki ham bor. Lekin qaytarib qo'yib qo'yadi. Так, bitta bu bilan KBga kirganda shunaqa chiqadigan bor. Kimda bo'lsa, kommentariyaga yozamiz. Так, shunaqa va mana bu yerda medallarni ham ko'rsatay. Mana bu yerdan ko'rsataveraman mana. Mana, qo'yilganlar mana полный. Mana, medallarni ko'rsatay. Mana, medallarimiz. Mana, medallar. Bu sariq medallarimiz, mana medallar. Endi mana bunaqalarda mana 1 yilligi bor, 2 yil, 2 yil ko'p o'ynashmagan. 2 yil o'ynalgan, lekin ja har kuni emas. Endi boshlanyapti. Mana, 14-собрание niki ham bu, kalmardiki ham bor edi. Так. Endi sizlarga o'ynashimizni ko'rsatamiz, bola. Like, подписка bosinglar. Unda ketdik.